ikki yigit sohil bo'yida o'tirib kechki taom tanovul qilayotgan edilar yonlariga kelib ovqat qoldiqlarini terib yeb yurgan bir kampirga ko'zlari tushdi qari kampirdan Karı qorningiz ochmi deya so'rashdi kampir ertalabdan beri shu yerdaman biror narsa yemadim meni bu yerga o'g'lim olib keldi birozdan so'ng kelib olib ketishini aytgan edi dedi kampirga ovqat yeguliklar berdilar tun cho'kkach narsalarni yig'ishtirib ketishga tayyorgarlik ko'rdilar vaqt alla mahal bo'lib qolgan kampirni bir o'zini tashlab ketish ham yaxshi emas yigitlardan biri sizda o'g'lingiz raqami bormi telefon qilsak dedi kampir ha raqami yozilgan varoq bergan edi qog'ozda esa kim bu kampirni topib olsa uni qariyalar uyiga olib borsin degan yozuv bor edi